Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarim. Buni qarang. Makaron. Mosh. Loviya. No'xat. Grechka. 1, 2, 3, 4. 5 xil mahsulot bitta joyda. Azizlarim. Buni qanday bo'lib olamiz endi? Ajratish kerak. Qani? Har xil narsa bor bu yerda. Bishteks. Bularga endi shkatulka olib keldik. Mana 4 xil mahsulot. Раз, два, три, четыре. Azizlarim, mana shuni bitgandan keyin yana qo'yib beraman sizlarga. Layklarda bahobar bo'ling. 5000 ta layk to'plasin, azizlarim. Ketdi, boshladi.